Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzuimiz tana gigiyenasiga bag'ishlanadi. Tana gigiyenasining ahamiyati quyidagilardan iborat. Shaxsiy gigiyena qoidalari kun tartibiga rioya qilish, ish va dam olish, ratsional ovqatlanish, chiniqish, jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish, terini parvarish qilish, kiyim, poyabzal va uy-joy gigiyenasini o'z ichiga oladi. Shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish inson va uning atrofidagi odamlar salomatligini kafolatlaydi. Tana gigiyenasini inson salomatligi saqlash va uni mustahkamlashga qaratilgan shaxsiy gigiyenaning muhim tarkibiy qismlaridan biridir. Tana gigiyenasining asosiy qoidalari quyidagilardan iborat. Tanani har kuni iliq suv bilan maxsus vositalar, ya'ni sovun, dush geli va boshqalar yordamida yuvish kerak. Suv harorati normal tana haroratidan bir oz yuqori bo'lish kerak, ya'ni 37 yoki 38 haroratda. Zarur bo'lganda, lekin bir haftada kamida bir marta individual machalka yordamida vannada cho'milish yoki dush qabul qilish zarur. Tana gigiyenasi uchun zaruriy shart-sharoitlar quyidagilardir. Hovlidagi dush yoki hammom oila a'zolarining foydalanish uchun qulay joyda bo'lishi kerak. Yig'ilgan qora yoki jigarang chiqindi suvlarni bo'shatib olishda foydalaniladigan asinizatsiya mashinalari uchun yo'laklar bo'lishi kerak. Uy ichidagi vannaxona esa hojatxonadan alohida joylashtirilishi tavsiya etiladi. Bu tavsiya axloqiy mulohazalar va 3 avloddan iborat oilaning barcha oila a'zolari uchun qulay bo'lishi izohlanadi. Vannaxonaning kengligi kamida 2.2 metr bo'lishi kerak. Vannaxonaga qo'yiladigan gigiyenik talablar quyidagilardan iboratdir. Vannaxona yoki dushxona alohida xonada joylashtirilishi kerak. Devorlari va polini kafel bilan qoplash. Vanna yoki dush uchun poddon bilan jihozlash. U yerni suniy yoritish, issiq va sovuq suv bilan ta'minlash. Havon olib keluvchi va olib ketuvchi ventilyatsiya tizimi iborat bo'lish. Sochiq osish uchun ilgaklar yoki moslamalar mavjudligi. Yuvinish vositalari individual machalkalar bo'lish. Shuningdek, ko'zgu va tokchalar bo'lishi tavsiya etiladi. Gigiyenik vositalar to'plamiga quyidagilar kiradi. Tana va soch parvarishi uchun vositalar, sovun, shampun va boshqa. Ortiqcha tuklarni tozalash uchun vositalar. Shuningdek, tirnoqlarni parvarish uchun individual to'plamlar. Individual sochiqlar, bularga bosh, qo'l, tana, oyoq va tahorat sochiqlar alohida bo'lishi zarur. Soch gigiyenasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bosh va sochni muntazam ravishda yuvish, shampun bilan iliq suvda yuvish, shuningdek, sochni yuvib bo'lgandan so'ng sochiq bilan quritish tavsiya etiladi. Birovning tarog'i, bosh kiyimi, sochiqlardan foydalanish teri va sochlarni zamburug'li kasalliklar, ya'ni qazg'oq yoki pedikulyoz yuqishiga olib kelishi mumkin. Ichki va ustki kiyim gigiyenasiga quyidagilar kiradi. Kiyim mavsumga va iqlimga mos ravishda bo'lishi kerak. Tabiiy matolardan tikilgan och rangdagi kiyimlarni kiyish maqsadga muvofiqdir. Kiyim hayot tarzi va inson o'lchamiga mos bo'lishi zarur. Ichki kiyimlar har kuni almashtirilishi kerak. Kiyimni doimo 60 gradusli haroratda muntazam yuvish va dazmollash kerak. Birovning poyabzali va kiyimlarni kiyish zamburug'li va turli xil teri kasalliklarini yuqishiga olib kelishi mumkin. Shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish inson va uning atrofidagilar salomatligini kafolatlaydi. Hurmatli tinglovchilar, bugungi tana gigiyenasiga bag'ishlangan mavzuimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.